Assalomu alaykum, rahmatulloh va barakotuh Dildaroz kanalining kuzatuvchilari. Bugun yana yangi rolik tayyorlamoqchiman, tabiat hodisasi. Bugun 2024-yilning 10-may kuni, xotiraning ertasi kuni, ya'ni soat millari 14:54 ni ko'rsatmoqda. Tush mahalidan keyingi paytda hozir ko'chada hamma stremitelna tez-tez tanaga o'tyapti. Hozir jala yog'ishini boshlanishini tasvirga olmoqchiman. Bu bizning Jizzax viloyatining Paxtakor tumani dehqon bozorining yon boshida. Mana Paxtakor dehqon bozorida hozir bozorga chiqqan edim. Mana bunday sharros yomg'ir quydi. Ish qilib yengilgina o'tib ketdik. Bugun o'zi predupreждение, ya'ni ogohlantirish kelgan edi MCSdan. Nima? Sel kelish xavfi bor deb. Chaqmoq chaqyapti hozir. Mana bu yerda mana bunday nimalar. Bozorda turibman hozir men. Болгарскийлар. Mana endi sal boyagidan ko'ra pasaydi. Bu Paxtakor dehqon bozori, ya'ni eko bozori. Mana pasayapti yomg'ir. Hasta tepaga chiqamiz. Boyagidan pasaydi. Endi bu bahor yomg'iri. Bahorda mana shunaqa noodatiy tez yog'ib, tez yog'gan yomg'ir tez to'xtaydi va havo menimcha ochilib ketadi. Yomg'irda qoldi odamlar. Mana yomg'irdan chopib kelishyapti hozir men qimirlolmayapman. Panaroq joyda turibman. Yana kuchaydi yomg'ir. Hurmatli kuzatuvchilar, hozir men bozorni ichida ketyapman, yomg'ir mana pasaydi. Allohga shukr. Soat hozir 3 dan 17 minut, ya'ni 15 dan 17 daqiqa o'tdi. Sizlar bilan yana roliklarda ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, Allohga omonat bo'ling. Yangi videolarimizni kuzatishda davom eting. Bugun menyumizda xudo xohlasa chuchvara.